Barchamizga ma'lumki, so'nggi yillarda mamlakatimizda yer munosabatlari sohasida tub islohotlar amalga oshirildi. Qonunchilik hujjatlari takomillashtirildi. Qonunchilikdagi ayrim bo'shliqlar va muammolar tizimli ravishda bartaraf etildi. 2023 yilning 1-noyabrdan 25 noyabrga qadar yurtimizda aholini ro'yxatdan o'tkazish ishlari jadallik bilan o'tkazilishi rejalashtirilib, ushbu jarayonga tayyorgarlik ishlari boshlab yuborilgan. Aholini ro'yxatga olishning asosiy maqsadi O'zbekiston Respublikasida aholi tarkibining holati va rivojlanish dinamikasi hamda mamlakatning sotsial-iqtisodiy va ijtimoiy-siyosiy rivojlantirish sohadagi davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlarini belgilash va amalga oshirish uchun zarur bo'lgan ishonchli va xolis axborotni olishdan iboratdir. Aholini ro'yxatga olish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni va O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yilda aholini ro'yxatdan o'tkazish konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi 2019 yil 5 fevraldagi 56-55 sonli farmonida belgilangan vazifalar ijrosini samarali tashkil etish, aholini ro'yxatga olishni tashkiliy va metodik prinsiplarini dasturiy texnik ta'minoti va ma'lumotlarni qayta ishlashning texnologik jarayonlarini sinovdan o'tkazish, davlat va xo'jalik boshqaruv organlari, mahalliy davlat hokimiyati organlari rahbarlarining aholini ro'yxatga olishga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish jarayonlaridagi mas'uliyatini yanada oshirish maqsadida Termiz shahrida matbuot anjuman tashkil etilib, ommaviy axborot vositalari xodimlariga tushunchalar berildi. Davlat kadastral palatasi xuddi boshqarmalari tuman shahar filiallari tomonidan barcha yerdan foydalanuvchilarning topografik xaritalarini topograf mutaxassislari tomonidan o'sha joyning chizmalari chizib statistika organlariga taqdim etish belgilangan. Statistika organlari bilan hamkorlikda bizda topografik bo'limlari bilan birgalikda ushbu jarayonda qanday ishlarni amalga oshirishi belgilab olindi. Shu seminardan maqsadimiz shu hozirgi kunda kartografik materiallar tayyorlanib bo'lindi, taqdim etilib borilmoqda. Aholini ro'yxatga olish jarayonida to'planadigan statistik ma'lumotlar yagona elektron axborot tizimiga kiritiladi. Ya'ni bundan buyog'iga qog'ozbozlikdan voz kechilib, zamonaviy texnologiyalarni joriy etishga e'tibor qaratiladi. Bugungi seminardan ko'zlangan maqsad aholini ro'yxatga olishda 2023 yil 1-noyabrdan 25 noyabrgacha o'tkazilishi haqida jurnalist va blogerlarga, ommaviy axborot vositalariga tushuntirishlar berildi. Hamda Surxondaryo viloyatining 721 ta mahallasida xaritalarini tuzish va odam borish qiyin bo'lgan joylarni xaritalarga tushirish hamda aholini ro'yxatga olishda kadastr agentligi bilan birgalikda hamkorlikda ishlar olib borish to'g'risida ma'lumotlar berildi. Aholini ro'yxatga olishning dastlabki va yakuniy ma'lumotlarini arxivda saqlashga tayyorlash muddati 2025 yil 1 dekabrga qadar deb ko'rsatilgan. Ya'ni ma'lumotlar bilan tanishishning oxirgi chegara muddati belgilangan. Biroq, agarda tez faoliyat yuritilsa, ushbu muddatdan oldin ham e'lon qilish imkoniyati mavjud.